Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli yurtdoshlar. Bugun biz Toshkent viloyatida UzExpo markazida O'zbek-Xitoy tovarlari ko'rgazmasida qatnashyapmiz. Ko'rib turganingizdek, Xitoyda elektromobillar keltirilgan. Shularni tashqi ko'rinishlari, ichki ko'rinishlarini birgalikda ko'rib chiqamiz. Videomiz foydali bo'ladi degan umiddamiz. Videomizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Videomizni boshlaymiz. Mana azizlar, BYD Han'ı gördünüz. Taşkı görünüşleri, dizaynı. Cüleyim çırılı uçlanın iken balonları. Hop. Orka yukonaları. Gördüğünüz gibi Cüleyim King uçlanın. Hoş. Mavcı'da. Kinopkalık. Başkarladı. Hoş. Orqa faralari. Hayır, ichki ko'rinishlarini ko'ramiz. Qarab, mana eshigimiz ochgandan. Xo'p, eshiklarda kontrol tugmalari. Xo'p, mana bu joyda kolonka joylashtirilgan ekan. Xo'sh. Xo'p, azizlar, mana ko'rib turganingizdek, ichki ko'rinishlari, mana bu tomonda monitor. Xo'p. Tablo monitor, rul juda ham chiroyli qilib ishlangan. Xo'p, chuqurlari koja. Rul koja qilingan. Mana bu tomonlar. Xo'p, bir xil chin plastmassaga o'xshash material. Xo'p, skor juda ham chiroyli qilib ishlangan. Xo'sh, barcha narsasi elektron knopka orqali boshqariladi. Xo'p, yana nimalar bor? Xo'p, tomda lyuklar mavjud. Mana bu yerda bu joydan bir nima knopkalar mavjud ekan. Xo'sh, lyuk ochadigan, yopadigan podsvetkalari. Xo'p. Ichki ko'rinishlari xuddi shu ko'rinishda ekan. Xo'p, mana ko'rib turganingizdek, bemalol juda ham chiroyli qilib ishlangan. Xo'p, endi orqa tomonni ko'ramiz. Xo'p, bitta narsani aytib o'tish kerak. Xo'p, ana bu dastalari, eshikda dastalari mashina qulflangan paytda ichkariga kirib turar ekan, ochilgandan keyin tashqariga chiqar ekan. Xo'p, mana bu tashqari tomon, tashqari tomonda ham o'yinlarni kontrol qiladigan knopkasi mavjud. Xo'sh. Mana tashqi o'tiradigan joyda ko'rinishlari. Xo'p, bu tomonda qo'l qo'yib o'tiradigan maxsus joylar mavjud. Xo'p, elementlari bu tomon ham sifatli materialdan ishlangan. Xo'sh, mana orqa tomonni ko'rib turasiz. Keyingi mashinamizni ko'rib chiqamiz endi. Azizlar, Changan firmaning mashinasi, oldindan ko'rinishlari. Xo'p, oldin faralari juda ham chiroyli qilib ishlangan. Balonlari. Xo'p, tepa tom qismida lyuk mavjud. Xo'p, bu dastalar ham xuddi shunday ichkariga kirib turgan bo'ladi. Xo'p. Orqa tomon ko'rinishi, orqa tomon faralari. Xo'p. Emblemasi. Bu ham elektron ochadi. Xo'p, ichki ko'rinishlarini ko'ramiz. Aka, bitta ochaverasiz buni. Xo'p, mana ichki ko'rinishlari. Xo'p, eshigimizda xo'p, oynalarni kontrol qiladigan tugmalar mavjud. Xo'p, salonning ichki ko'rinishlari. Xo'p, bunda ham xuddi shunday monitorlar mavjud, tablolari elektronni. Xo'p,
Tepada svetlar bor, lüku bor bunda ham. Xo'p, mana bu tomondan skorlari juda ham chiroyli ishlangan ekan. Xo'sh, parkovkalari hammasi elektron knopka. Xo'p, mana bu tomondan mana shunday chiroyli king bor mavjud ekan. Xo'p, idish qo'yadigan maxsus joylari. Xo'p, mana bu tomonda ham bir narsa qo'yadigan narsa joylari bor ekan. Xo'p, kontrol tugmalari. Xo'p. Yoqib o'chirish, stop, start. Xo'sh, rullari juda ham chiroyli boshlangan. Bunda ham xo'p, kojadan ishlangan chiqollari. Juda ham chiroyli mashina. Azlar fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Xo'p, endi orqa ko'rinishlarini ko'rib chiqamiz mashinamizni. Xo'p, mashinamizni orqa ko'rinishi. Xo'p, bunda ham xuddi shunday elektron knopkalar mavjud. Ichi orqa tomoni ham juda ham keng qilib ishlangan ekan. Xo'p. Ha, ko'rib turganingizdek. Keyingi mashinamizni ko'rib chiqamiz endi. Xo'p, azizlar, BYD'dan yana bitta mashinamizni ko'rib chiqamiz. Xo'p, ko'rib turganingizdek, tashqi ko'rinishlari. Xo'sh, oldin faralari. Bu avtomashinalar elektromobil Amer Moto. Amer Motor avtosalonidan keltirilgan ekan. Xo'p. Bu avtosalonni ham reklamalarni oxirida keltirib o'tamiz. Qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa, bemalol bog'lanib so'rashingiz mumkin. Xo'p, bu salon ichki ko'rinishlari. Xo'p, mana juda ham keng mashina ekan. Mashinalar narxlari. Xo'p, videoda keltirilmagan boshqa ma'lumotlarni avtosalonning o'ziga bog'lanib bemalol ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Xo'sh. Rullari ham juda chiroyli ishlangan. Elektron monitor. Xo'p, o'rtasida yana monitor skorlari. Skor chakini qarang, kichkinagina qilib. Xo'p. Barchasi elektron, mana bu tomonda bar. Bar. Xo'p, bular ham kojadan ishlangan. Xuddi shu ko'rinishda. Mashinamizni orqa qismini ko'ramiz. Mana sizlar, mashinamizni orqa qismi, faralari. Xo'sh, juda chiroyli. Markasi. Plus. Xo'p. Keyingi mashinamiz, buni ko'rib chiqamiz. Xo'p, azizlar, bu mashinamiz Unique ekan modeli. Xo'p, oldin ko'rinishlari, faralari juda ham chiroyli ishlangan oldin tomoni ham. Xo'p. Diskalari. Diskalarining ko'rinishi. Diskalari ham juda ham o'ziga mos qilib o'rnatilgan. Xo'p, tom qismida panorama lyuklari mavjud. Xo'p, orqa qismi. Xo'p, mana modellari yozib qo'yilgan, orqa faralari. Mashinamiz orqa qismi, endi ichki qismini ko'rib chiqamiz. Xo'p, mana ko'rib turganingizdek, eshigimiz dasalari chiqadi. Xo'p, ichki
ko'rinishlari. Plastmasdan ishlangan, bu yerda esa bir nima material deydi, uncha men bilmayman. Koja. Pasta plastmasi, kontrol tugmalari mavjud. Xo'p. Rullari yo'q, rahmat. Xo'sh, monitor, elektronik tablo bunda ham. Xo'p, mana ko'rib turganingizdek, ichki ko'rinishlari, skorlari. Xo'p. Bu tomonda knopkadan bar ochilar ekan. Xo'p, bar ham chuqurgina. Keng qilib ishlangan. Xo'p, idish qo'yishga maxsus joylari. Bu tomonda xo'p, zaryadga qo'yadigan joy shekilli. Besprovodnoy zaryadka deydi, buningcha. Xo'sh. Buni yoplaygan. Xo'sh. Ruchnoy elektronik. Ko'rib turganingizdek, juda ham chiroyli qilib ishlangan. Mashinaga gap yo'q. Xo'p. Tashqi tomonni ko'ramiz endi, orqa tomonni. Xo'p, mashinamizda orqa tomonda. Xo'p, kirish qismida xuddi shunday. Keng. Xo'p, bu mashina juda ham keng ekan, pastda o'tirgandan keyin bir qarich masofa bor oldindagi o'rindiq bilan. Xo'p. Orqa tomonlari ko'rib turganingizdek. Xo'p. Ko'chalangan. Chuqurlari. Xo'p, keyingi mashinadan ko'rib chiqamiz endi. Keyingi mashinamizni oldin tomondan ko'rinishi. Bu qanaqadir shakllar bilan ishlangan ekan. Oldin faralari bu tomonda, xo'p, pastida. Xo'p, diskalari. Xo'p, mana bu tomonda porotniklar bo'lsa kerak. Oynalari, bokovoy. Xo'p, yon tomonlari ham ko'rinishi. Xo'p, orqa tomon ko'rinishlari, faralari. Xo'p, mana ko'rib turganingizdek, chiroyli qilib ishlangan. Xo'p, mana bu tomonda kameralar qo'yilgan ekan. S7 modeli, adashmasam. Xo'p, mashinamizda tashqi ko'rinishi xuddi shunday. Xo'p, tom qismlari. Xo'p, endi ichki qismlarini ko'rib chiqamiz. Ichki ko'rinishlari hozir. Bu juda ham chiroyli ko'rinadi. Wow. Aqlli mashina qaradi. O'tirganda monitor o'ziga qaradi. Xo'p, yana nimalari bor ekan bunda qiziq. Xo'p, mana bu tomonda zaryadga qo'yadigan telefonda. Xo'p, bu tomonda barlari mavjud. Bar. Xo'p, idish qo'yishga maxsus joylari. Bunda uncha knopkalari yo'q ekan. Ko'p nimalari kontrol monitor orqali bo'lar ekan. Mana bu tomonda ham monitorchasi bor adashmasam. Xo'p. Ko'p ma'lumotlar faqat mana bu ekranda bo'lar ekan. Xo'p, tepa qismi mashinani. Mana bu tomonda. Xo'p. Mashinaning ichki ko'rinishi juda ham chiroyli ekan, lekin. Xo'p, bunda skorchagi mana bu tomonda joylashgan ekan, buni ko'rib turganingizdek. Xo'sh. Airbag, airbag. Juda ham zo'r mashina.
Pastayma joyları bor. Gazlar orqa görünüşünü görüp çıkalımız şimdi. Kızgı. Hoş. Ma bu tamamda ramkası yokken fakat oynasınızı. Hop, moşnamız orqa kısmı. Orqa kısmı ham juda chiroyli qilib ishlangan ekan. Ma bu tamamda knopkalari. Hoş. O. Ma ishlashi. Wow, dahshat. Xo'sh, mashinaning orqa tomon ko'rinishlari ichlari juda ham keng. Buni ham. Xo'p, mana bu stenkalarning ranglari chiroyli qilib ishlangan ekan. Xo'sh, bu mashinamiz ham bo'ldi. Endi keyingi mashinani ko'rib chiqamiz. Xo'p, keyingi mashinamiz benzinlik ekan, Toyota. Xo'sh, tashqi ko'rinishlari, tepasida lyuklar mavjud. Xo'p, orqa tomon faralari. Xo'p, Corolla D4T modellari menimcha. Xo'p, mashinamizning ichki ko'rinishlarini ko'ramiz. Xo'p, mashinamiz ichki ko'rinishlari. Xo'p, bu ham juda ham chiroyli qilib ishlangan ekan. Xo'p, bu tomonda kontrol qiladigan tugmalari, oynalari. Xo'sh. Yo'q, bismillahir rohmanir rohim. Xo'p, bu yerda o'rtada monitor qo'yilgan. Xo'p, tablo. Mana bu shu xuddi shu ko'rinishda. Xo'p, rollari ko'rib turganingizdek. Xo'p, mana bu tomonda faralarni regrafika qiladigan. Xo'p, mana bu tomonda stop start o'rnatilgan. Xo'p, skora. Xo'p, ruchnoy elektronika. Mana bu tomonda balonga qo'yilgan emblemalari. Xo'sh, mana bu tomonda bardachok. Mana shu ko'rinishda. Qizlar. Xo'p, mana bu yerda bar mavjud. Bu mashinamiz boyagi elektro mobillarga nisbatan sal manimcha funksiyalari kam. Ularda monitorlari kattaroq, mavjud joylari chiroyli qilib ishlanganida bunga nisbatan. Xo'sh, bu ham yomon emas. Mana bu tomonda bu kosha emas ekan, lekin bu boshqacha bir materialdan taqlangan chiqollari. Xo'p, buni mana bu yerlari plastmassa. Hamma joyi, eshiklari ham plastmassa qilingan. Endi mashinamizni orqa tomonini ko'rib chiqamiz. Orqa qismi esa azlar mana shu ko'rinishda. Xo'p. Orqasi ham xo'p azlar, mana shu yerda bor avtomashinalar haqida qisqacha ma'lumot berib o'tdik. Xo'sh, kimga yana videoda keltirilmagan ma'lumotlar qiziq bo'lsa, mana bu joyda xuddi shu avtomobillarni ketiradigan avtosalonni ma'lumotlari keltirilgan. Mana bu tomonda telefon raqamlari. Xo'p, Amer Motors Telegram, Instagram, YouTube sahifalari bor mana. Bemalol 95lik kod 507-08-88 raqamlarga telefon qilib ma'lumot olsangiz bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat.